Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanal Atolara hangi bizge yanamalı orollarından salam edin. Bugün ben sizlerge demek orzu ve maksatlarımızı amalga aşırış için Olav Dinin Sihirli Şan Çırağı deb nomlangan texnikani o'rgatmoqchiman. Bunun için bizge kümkün kuyoshli su, yani kümkün gidiş kerak bo'ladi. Bu butilkadan biz yana kümkük kuyoshli shisha idishdan biz o'zimizni kümkük kuyoshli suvlar tayyorlashda ham foydalansak bo'ladi. Lekin bugungi texnikamiz uchun, bugungi amaliyotimiz uchun bizga xuddi shunday butilkalar, ya'ni shisha idish kerak bo'ladi. Demak, bunaqa shisha idishni olamiz va har kuni o'zimizni maqsadlarimizni xuddi shunday demak oppoq qog'ozga yozamiz. Aytaylik, siz nima orzuingiz bor? Aytaylik, siz uy olmoqchi bo'lsangiz, o'zingizni orzu maqsadingizni men shahar markazidan 5 xonali uyni 1 oy ichida sotib oldim va ko'chib o'tdim. Shukronalik keltiraman. Minnatdorman, minnatdorman deb yozasiz. Bu oq qog'ozga yozib qog'ozga keltirib, demak, butilkani ichiga, ko'k shisha idishni ichiga solib qo'yamiz. Va ikkinchi kuni esa ikkinchi qog'ozimizga ikkinchi maqsadimizni yozib, yana ko'k idishga, ya'ni Olovning sehrli sham chirog'i texnikasidan foydalanamiz. Buning uchun 21 kun davomida 21 ta har kuni bittadan o'zimizni maqsadlarimizni yozamiz. Shukronalik keltiraman, minnatdorman deb. Xohlasangiz qaysi sanada, qaysi yilda bu orzuingiz amalga oshishini yozishingiz mumkin. Agarli siz Maldiv orollariga sayohat qilmoqchisiz, men o'zim bu narsani demak may oyida yozgan edim. Men 2 oy ichida Maldiv oroliga sayohatga bordim. Bu sayohat menga sog'iga keldi. Shukronalik keltiraman, minnatdorman, minnatdorman. Va demak sanasi yilini yozib qo'yganman. Buni esa demak bu kümkük quyoshli suv idishiga, ya'ni kümkük idishga to'playmiz. 21 kun davomida bu bizni demak idishimiz to'ladi maqsadlar bilan bu narsani biz olib qo'yamiz va bir yildan so'ng buni ochib biz qaysi maqsadlarimiz amalga oshganini sarhisob qilamiz. Hurmatli kuzatuvchilar, bu narsani siz albatta tunda, ya'ni tungi amaliyot vaqtida uyqudan oldin bajarishingiz super effekt beradi. Shuning uchun bu narsani biz tunda bajaramiz. Qachonki bizni ongimiz tinchlanganda, qachonki biz uyquga ketayotganimizda, agar siz o'zingiz turmushga chiqmoqchisiz, bunda esa siz vaqtni ochishga ham bu texnika yordam beradi. Shunday qilib foydalaning. Olovning sehrli sham chirog'i deb nomlangan demak amalda sizlarga yordam beradi. Agar sizga bizni video darsliklarimiz yoqayotgan bo'lsa, demak pastga ilohim shunday bo'lsin, amalga oshdi, amalga oshdi, amalga oshdi so'zlarini yoki minnatdorman so'zlarini yozib qoldiring. Chunki men sizga bu narsani sovg'a sifatida bermoqdaman. Sizlar bilan gavhar aytgan va bo'ldi. Sog' va boy bo'ling.